Prezident Shavkat Mirziyoyev Urganch shahridagi IT park dasturiy mahsulotlar va axborot texnologiyalari texnoparkiga tashrif buyurdi. IT sohasida samarali faoliyat yuritayotgan yoshlar bilan samimiy muloqot qildi. Bizga yaratilgan imkoniyatlar uchun men hurmatli prezidentimiz sizga alohida tashakkurimni aytmoqchiman. Bizga yaratilgan sharoitlardan biz unumli foydalanmoqchimiz. Chunki bu yil institutga kirishni oldimga maqsad qilib qo'ydim. Xudo xohlasa institutga kirsam, o'zimga o'xshagan bolalarga ta'lim berishni niyat qildim. Rahmat. Avvalambor, men qizim bilan g'ururlanaman. Mana shunday tanlagan kasbi bo'yicha mana shu o'zini ijod bilan shug'ullanish. Bu ijod bu hozirda shug'ullanish. Shug'ullanganim uchun men minnatdorman. Qaysi oliygohda o'qimoqchilar? IT sohasi bo'yicha o'qiyapman deydi. Tatuga kirishni niyat qildim. Sizning filialingiz bor bu yerda? Shu tadbirda bor. Bugunda o'zida qaror chiqarib, ertaga vazir olib kelib beradi. Sizni bugun prezident grantim bilan tatuga qabul qildim. Rahmat. Muvaffaqiyat, yaxshi o'qing. Qarorda o'qing. Bo'ldi. Rahmat katta. Men juda ham xursand bo'ldim dedim. Men o'ylamagandim deb talaba bo'laman deb. Hozir talaba bo'lishim o'ylab bitta hamma imkoniyatlar berganiga juda ham xursandman. Thank you.